Tomorqa daromad manbayi. Yerdan unumli foydalangan kishi nafaqat oilasi to'kinligi, balki narx-navo barqarorligiga ham hissa qo'shadi. Navbatdagi lavhamizda Xatirchi tumani misolida mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Tamabahrin mahallasida yashovchi Ne'mat Doniyorovni tumanda donat ketgan dehqon sifatida yaxshi tanishadi. Asli kasb o'qituvchi bo'lgan Ne'mat aka o'tgan yili mahallasi hududidan 2 gektar tashlandiq yerni olib dehqonchilik bilan shug'ullana boshladi. Dastlab shaftoli, keyinchalik oliy navla xandon pista nihollarini keltirib bog' yaratdi. Qator orasiga turli poliz mahsulotlarini ekib, undan ham yaxshi daromad ko'rmoqda. 2 gektar yerni mana shu adirlikdan olgandan keyin bu yerda obdon tekislattirdim. Joylik o'rab oldim 2 gektarda. 105 metr chuqurlikda artizan qazdirdim. Turkiyani fantaziya degan shaftolisini ekdim. O'tgan yil bahorda egilgan shaftoli 21-yil bahorda. Mana shu shaftollar 80 tagacha soldi shaftollar. Toshkentga jo'natdim. Kilosi 20 mingdan jo'natdim. Nihoyatda chiroyli. Har bittasini atayin o'lchab ko'rdim taroziga. Qani kattaligi 250 gram, 280 gram chiqdi. Orasiga Ironda Akbari degan xandon pistasini ekdim. Bitta shaftoli, bitta xandon pista. Xandon pistani mana shu yil bahorda ekkandim, erta bahorda. Hozir oldi 1 metrgacha bo'ldi. 50 sutik piyoz ekdim mana shu yerga. 50 sutik sabzi ekdik, 50 sutik no'xat ekdik. Mana no'xatlarni hozir yig'ishtirib oldik. Yerga qarasangiz, mehr qo'ysangiz, yer boqadi odamni. 15 sutik yerda agar chiroyli qirib qarasa, bitta ro'zg'orni juda yaxshi boqadi. Ne'mat Doniyorovning dehqonchilikdagi mahoratiga uning yashash xonadonida bo'lganimizda yana bir bor amin bo'ldik. Hovliga kirar ekansiz, voyishga bir xil qilib taralgan uzum ko'chatlari va hosilini ko'rib, ko'zingiz quvonadi. 15 sotixli tomorqasida esa nok, shaftoli kabi meva ko'chatlari parvarish qilinmoqda. Mana shu ko'chatlarni 94-yil ekkanman. Endi bularga hozir 27-28 yil bo'lyapti. Bulardan 280 kilogacha olganman har bittasidan. Har yiliga yoshartirib, kesib, shunaqa qilib kelyapman. O'tgan yili mana shu yerdan 2 tonna nokni o'lchab berganman. Bizning mevalarimiz dunyo bozoriga chiqqaniga albatta biz xursandmiz. Bu navi padarishni navi bu. 10 kundan keyin bu nok tayyor bo'ladi, xudo xolasa. 10 kundan keyin bu kukli uziladi. Kukli uzilgandan keyin yo'lga chidamliligi yana ham oshadi. Bu yilgi hosilimiz ham mana yomon emas. Nasib bo'lsa o'tgan yilgidan ko'p bo'lsa ko'p, oz emas. O'tgan yili 25 mingdan bergandim. Prezidentimizga mingdan ming rahmat. Davlatni ishida ishlamasa ham, mana dehqonchilikda orqasidan davlat mukofoti berdi prezidentimiz mana keyin. Hali 30 yillik ko'krak nishoni va shuhrat medallarini berdi. Qisqasini qilib aytganda, hammasini tayida mehnat yotibdi. Yerga mehr bersang, u ham seni quruq qo'ymaydi dedilar. Garchi dehqon kamtarlik qilib, daromadi haqida biror so'z aytmagan bo'lsa-da, bu miqdor bir necha 100 million so'mni tashkil etishi kundek ravshan. Xatirchi tumanida bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida o'ziga xos tizim shakllangan. Bu orqali sifatli hamda arzon narxlarda meva-sabzavot yetishtirilmoqda. Natijada elimiz dasturxoni yanada to'kin bo'layapti.